Assalomu alaykum, hurmatli dehqonlar, hurmatli Agrohouse maktabini kuzatib borayotgan kuzatuvchilarimiz. Sizlarga kattakon tashakkur bildiramiz. Vaqtinglarni ayamasdan bizlarning videolarni ko'rib borib, izoh qismida iliq fikrlarni bildirib ketyapsizlar. Bu biz uchun albatta motivatsiya beryapti va biz yanada yangi mavzularni sizlarga, e'tiboringlarga havola qilishga qattiq bel bog'ladik. Ana endi bugungi sizlar bilan gaplashmoqchi bo'lgan mavzumiz hosilni cheklaydigan faktorlar. Bunga shunday nom qo'ydik: hosilni nima cheklaydi? Albatta, hosilni cheklaydigan faktorlarni biz oziqlantirish nuqtai nazaridan qarab chiqamiz bugun. Lekin umumiy nuqtai nazardan qaralganda hosildorlikni cheklaydigan omillar bular o'sha tuproqda, deylik, yoki o'simlikda oziqa moddalarning tanqisligi bo'lishi mumkin yoki bo'lmasam bugungi kundagi eng katta muammolardan suv tanqisligi. Bundan tashqari, kasallik va zararkunandalarga qarshi to'g'ri kurashishni bilmayotganligimiz yoki bo'lmasam noqulay ob havo sharoiti hamda tuproqning endi pH darajasi dedik, ya'ni bu o'sha kislotalik hamda ishqoriylik holatlarini biz nazarda tutdik. Bu va shunga o'xshagan bir qator faktorlar hosilni bugungi kunda cheklaydigan asosiy omillar hisoblanadi. Lekin hozir biz yanada chuqurroq bu faktorlarni ichiga kirishga harakat qilib ko'ramiz. Birinchi, o'simliklarni o'g'itlash falsafasi deb sarlavha qo'ydik. Bu degani, masalan, bugungi kunda qishloq xo'jaligini ekotizimi shunchalik murakkab holatga kelib qoldiki, bitta dalani oziqlantirish yoki bitta dalada kasalliklarga qarshi kurashish bo'yicha ham turli xil yondashuvlar mavjud bo'ladi. O'shani ham bir bu endi nimaga olib kelinadi desangiz, deylik, bitta daladagi o'g'itlash tavsiyasi bitta mutaxassisda boshqacharoq, ikkinchi mutaxassisda boshqacharoq bo'lishi mumkin, lekin ularni har bir mutaxassis tomonidan beriladigan tavsiya bu ilmga asoslangan bo'ladi. Shuni e'tiborga olishimiz zarur bo'ladi. Endi qarangki, oziqlantirish bo'yicha tavsiyalar berishda ko'plab omillarni hisobga olish kerak. Birinchi omilni biz buni ekin turi deb nomladik. Ya'ni bizda albatta ekin turlarini mana ko'rsatib o'tdik: donli ekinlar, dukkakli ekinlar, texnik ekinlar, sabzavot ekinlari hamda mevali ekinlar. Har bir ekin turi uchun oziqlantirish talablari turlicha bo'ladi. Bu o'z o'zidan aniq narsa. Deylik, donli ekinlar ko'proq azotli o'g'itlarga ehtiyoj ko'p talab qilsa, dukkakli ekinlarda ham xuddi shunday azot hamda fosforli ekinlarga talabi katta. Texnik ekinlarda, deylik, fosfor, kaliy, azotli hamda sabzavotlarda ayniqsa juda bu farq qiladi. Nafaqat makroelementlar, ya'ni azot, fosfor, kaliy, bundan tashqari sabzavotlarda mezoelementlarga, kalsiy, magniy, oltin gugurt hamda mikroelementlarga bo'lgan talab ham juda yam yuqori bo'ladi. Mevali ekinlarda, masalan, mevali ekinlarda fosfor, albatta azot, fosfor, kaliy, mikroelementlar bularga ham kerak, lekin eng asosiy elementlar sifatida, deylik, biz endi bu yerda olmani ko'rsatdik, kalsiy elementiga bo'lgan ehtiyoj, kaliyga bo'lgan ehtiyoj ayniqsa mevali daraxtlarda juda yuqori bo'ladi. Ya'ni endi ikkinchi bu holatimiz to'g'ri nav tanlashga kelib taqaladi. To'g'ri nav tanlash va unga mos oziqlantirish yuqori hosil va sifat garovi deb nomladik. Ya'ni, deylik, bug'doy navlarini oladigan bo'lsak, navga qarab azotga bo'lgan talab va o'g'it me'yorlari farqlanadi. Albatta, bu ichiga kirib borsangiz, bugungi kunda turli xil bug'doy navlari mavjud va ularning ba'zi birlari azotga juda katta talab qiladi azotni, ba'zi birlari esa boshqa bir elementlarga ko'proq, deylik, ba'zi birlari mikroelementlarga ko'proq ehtiyoj sezishi mumkin. Xuddi shunday paxtalarda ham, makkajo'xorida ham hamda endi sabzavotlarda, sabzavot navlari endi bugungi kunda juda ko'p duragaylar, gibrid deymiz, juda ko'p duragaylar bozorga kirib kelgan. Bu duragaylarimiz endi sifat va hosil miqdorini ta'minlash uchun bularni endi oziqlantirishi bir o'ziga xos. Ya'ni ochiq dalada ham bugungi kunda juda ko'p duragaylar, ya'ni F1 duragaylar ekiladi. Ularni oziqlantirishi juda ham ko'p ilm talab qiladi desak bo'ladi. Yoki bo'lmasam xuddi shu narsani biz meva navlarida ham ko'rishimiz mumkin. Mana tepada bir ko'rsatdik, har bir navning o'sish xususiyatlari, hosildorlik salohiyati va oziqa moddalarga bo'lgan talabi turlicha bo'ladi. Shuning uchun oziqlantirish tavsiyalari navga mos ravishda ishlab chiqilishi kerak. Shuning uchun biz aytamizki, masalan, siz qandaydir navni tanlayotgan paytingizda, biron joydan xarid qilayotgan paytingizda o'sha sotuvchidan so'rashingiz kerak bo'ladi. Navni yaxshi ko'radigan oziqalari bo'ladi. Masalan, qaysidir navlar azotga ko'p. Talabchan bo'ladi, qaysidir birlari azotga juda talabchanligi past bo'ladi yoki kaliyga yuqori bo'ladi. Xullas, siz olayotgan navizni albatta so'rashingiz kerak, uni o'ziga xos afzalliklari, uni kamchiliklari, uni talablarini so'rashingiz kerak bo'ladi. Endi eng muhim jihatlaridan yana bittasi, bugungi kunda biz ko'p e'tibor bermaymiz, lekin eng e'tibor berilishi zarur bo'lgan narsa, biz buni videolarimizda ko'p takrorlayapmiz, agar e'tibor berayotgan bo'lsangiz, tuproq tahlili. Bugungi kunda o'zi O'zbekiston sharoitida tuproq tahlili judayam muhim hisoblanadi. Mana hozir meni eshitib turgan dehqonlar o'ziga o'zi savol berib ko'rsin: tuprog'ini deylik, bir yilda necha marta tahlil qiladi yoki o'zi biz tahlil qilyapmizmi tuproqlarimizni? Qaysi ma'noda tahlil deyilinsa, tuproq tahlili o'zi nega muhim? Tuproqning oziqa moddalar bilan ta'minlanganlik darajasini aniqlash va o'g'it me'yorini ilmiy asosda belgilash uchun muhim omil hisoblanadi. Mana shu ikkita so'z, oziqa moddalar bilan ta'minlanganlik darajasi hamda o'g'it me'yorini ilmiy asoslash degan narsada biz ko'proq to'xtab o'tishimiz zarur deb o'ylayman. Nimaga? Chunki biz bugungi kunda o'g'itlarni juda pala-partish beryapmiz, afsuski. Sababi, agar siz tuprog'ingizni, biz mana o'zimizni faoliyatimiz davomida o'zimizda ham laboratoriya mavjud, juda ko'p mijozlarimizni tuproqlarini tahlil qilganimizda, laboratoriyada sinovdan o'tkazganimizda, bizda juda ko'p elementlar, masalan, tuproqlarimizda mikroelementlar, azot, fosfor, kaliy ham ba'zi bir tuproqlarimizda yuqoriligini ko'ramizda. Misol uchun, namuna olish qay tartibda bo'ladi? Deylik, siz 1 gektarli joydan zigzag shaklida bir 10 ta joydan tuproq olishingiz mumkin. Tuproqni olib, u tuproqni quritib, zarralari, ya'ni yirik zarralari ajratilinadi, elakdan, deylik, o'tkazilinadi, maydalanadi hamda laboratoriyaga jo'natiladi o'sha tuproq. Deylik, Agrohausda laboratoriya bor, bizda o'sha tuprog'ingizda azot, fosfor, kaliyni o'lchab beramiz. Albatta, bizda mikroelementlarni miqdorini o'lchab beradigan jihozlarimiz yo'q, lekin azot, fosfor, kaliy hamda tuprog'ingizni pH ko'rsatkichi deymiz, o'sha кислотность ligi hamda ya'ni nordonligi hamda ishqoriyligini aniqlab beradigan laboratoriyamiz mavjud. Va biz sizga aytishimiz mumkinki, agar sizni tuprog'ingizni tahlil qilib, qaysi ekinni ekayotganingizni aytsangiz, shunga yarasha biz sizga maslahat ham berib borishimiz mumkin. Va albatta siz buni boshqa tuproq tahlil markazlarida ham amalga oshirishingiz mumkin. Mana hozirgi kunda hamma viloyatda o'zini tuproq tahlil institutlari bor. O'sha yerga o'zingizni tuprog'ingizni olib borsangiz, ular sizga tekshirib beradi, hatto ular sizga maslahat ham beradi. Biz shuni sizga tavsiya qilgan bo'lar edik. Hamda tahlil natijalariga qarab o'g'it me'yorlari va tavsiyalari belgilanadi. Mana yozdik: tuproq tahlili to'g'ri o'g'itlashning asosi hisoblanadi. Tahlilsiz o'g'itlash samarasiz va iqtisodiy jihatdan zarar bo'lishi mumkin, ortiqcha pulingizni berayotgan bo'lasiz. Tekshiring, bizni tuproqlarimizda azot, fosfor bu juda ham ko'p, biz har doim aytib o'tganmiz. Kaliyga ehtiyoj baland, deylik, magniy elementiga yoki mikroelementlarga bo'lgan bizda o'simliklarimizda ham, tuprog'imizda ham ehtiyoj juda ham baland hisoblanadi. O'shaning uchun biz tavsiya qilgan bo'lardik, siz o'zingizni tuprog'ingizda, bu insonni o'ziga ham qiziq bo'lishi kerakda, bu insonning o'ziga ham qiziq bo'lishi kerak, ya'ni o'zini tuprog'ida qaysi element qancha miqdorda bor. Va siz o'shani ko'rib, bitta xulosa qilishingiz mumkinki, demak, sizda azot ko'p bo'lishi mumkin yoki umuman sizni tuprog'ingizda azot bo'lmasligi mumkin. U berayotgan azotingiz tez tez yuvilib ketayotgan yoki o'simlik tomonidan tez qabul qilinayotgan bo'lishi mumkin. Hamda o'g'it me'yori, bir narsani aytib o'taylik: bu ko'p o'g'it berildi degani ko'p hosil degani emas, chunki u tuproqni qabul qilish sig'imi bor, o'simlikni o'zlashtirish qobiliyati bor. Bu narsalarni hisobga oladigan bo'lsangiz, sizni berayotgan o'g'itingizni qanchadir qismini ekin o'zlashtira olishi mumkin, qolgan qismi esa sizni tuprog'ingizda tuz bo'lib turaveradi. Bu ortiqcha xarajat degani. Shuning uchun ko'p o'g'it beryapman, bu ko'p hosil bo'ladi degani bu noto'g'ri fikr. Tekshirish kerak va tekshirgandan keyin o'shanga qarab me'yor bor, har bitta o'g'itni, har bitta o'simlikni, ekinni ma'lum bir elementlarga, oziqlantiruvchi elementlarga bo'lgan ehtiyoji bor. O'sha ehtiyojdan ko'pini berish bu xato hisoblanadi. Ana endi suvni sifati o'simliklar o'sishi, oziqa moddalarning o'zlashtirilishi, tuproqning salomatligi. Va hosildorlikka juda katta ta'sir qiladi. Bu yerda mana sifatsiz suvning salbiy ta'sirlari deb biz ko'rsatdik. O'simliklarda oziqa moddalarining o'zlashtirilishini kamaytiradi, agar sizni suvingiz sifatsiz bo'lsa. Bundan tashqari, tuproqda sho'rlanish va qotirish, ya'ni tuproqning qotib qolish xavfini oshiradi, ya'ni bu tuproq strukturasini buzilishiga olib keladi. Tomchilatib sug'orish tizimlarida tiqilish va ishlash samaradorligini pasaytiradi, agar siz sifatsiz suvdan foydalanayotgan bo'lsangiz. Va o'z o'zidan oxiriga kelib bu hosildorlik va mahsulot sifatining pasayishiga olib keladi. Azizlar, shu yerda aytib ketaylik, masalan, ikkita dehqon yonma yon ekin ekadi, bir xil navni ekadi, lekin ikkalasida ikki xil hosildorlik bo'ladi. O'shanda ko'pincha bizda noto'g'ri tushuncha borki, biz aybni agrotexnik tadbirlardan emas, ko'pincha urug'dan yoki bo'lmasam shunga o'xshagan narsalardan qidirib qolamiz. Bu aslida noto'g'ri. Biz mana aytib o'tyapmiz, agar siz ikkita qo'shni ekin ekdi, bittasida yuqoriroq hosil, ikkinchisida kamroq bo'ladigan bo'lsa, demak, mana shu faktorlarga e'tibor berishimiz kerak. Biz berayotgan suv bilan qo'shnimizdagi suv, deylik, tuprog'imizdagi berayotgan o'g'itlarimizni me'yori, pH ko'rsatkichi va hokazo, hozir sanab o'tgan faktorlarga avval bir qarab o'tish kerak, keyin shunga qarab xulosa qilishni tavsiya qilgan bo'lardik. Ana endi suv sifatini baholash ko'rsatkichlari deb bu yerda berdik. Bu juda muhim ma'lumotlar deb o'ylaymiz. Tasavvur qiling, suvimizning elektr o'tkazuvchanligi, EC deymiz, shu elektr o'tkazuvchanligi 1 va 1,5dan yuqori bo'ladigan bo'lsa, demak, bizni tuprog'imizda sho'rlanish xavfi ortadi. Agar bu albatta suvni ko'rsatkichlari, e'tibor bering. Yoki bo'lmasam tuproqdagi, suvdagi pH ko'rsatkichi, deylik, 6-8 darajada bo'ladigan bo'lsa, bu noto'g'ri pH oziqa moddalarning o'zlashishini qiyinlashtiradi, biz buni aytganmiz. Yoki yuqori natriy, demak, 70dan baland bo'ladigan bo'lsa, tuproqning qotib qolishiga sabab bo'ladi. Hamda xlor 140dan baland bo'ladigan bo'lsa, o'simliklarga toksik, ya'ni zaharli ta'sir qilishni boshlaydi va boshqa bir xususiyatlarni mana ko'rishingiz mumkin. Biz nima demoqchimiz? Suvni muntazam ravishda tahlil qilib boring, suv sifatiga mos ravishda o'g'it me'yorlarini moslashtiring. Zarurat bo'lsa, suvni yaxshilash uchun kerakli choralarni ko'rib chiqing hamda tomchilatib sug'orish tizimlarini muntazam tozalab va texnik holatini nazorat qiling. Oddiyroq qilib tushuntiramiz. Капельный mizni, tomchilatib sug'orish tizimimizni biz o'sha doimiy azot kislotasi, перекись водород kabi o'sha kimyoviy moddalar bilan tozalab borishinglarni tavsiya qilgan bo'lardik. Bu o'sha sizlarni капельный, ya'ni tomchilatib sug'orish tiziminglarni uzoq payt saqlanishiga olib keladi hamda berayotgan o'g'itingizni o'sha tomchilatib sug'orishimizdagi tomchilardan oson, yaxshi tushishiga olib keladi, ya'ni tiqilib qolmaydi, o'sha teshiklari tiqilib qolmasligini oldini oladi. Ana endi, azizlar, bu albatta bu o'simlik to'qimalari tahlili deb ko'rsatdik bir qismini. Bu juda профессиональный holat hisoblanadi, kamdan kam bizda amalga oshiriladi, lekin nima deydi, профессиональный agar sohaga yondashiladigan bo'lsa, eng muhim jihatlardan bittasi ham o'simlik to'qimalari tahlili hisoblanadi. Mana u qanday shaklda, jarayon qanday shaklda bo'lishini ko'rsatib o'tganmiz. To'g'ri vaqt va usulda o'simlikdan namuna olish. Namunalar tozalanadi, maydalanadi va laboratoriya uchun tayyorlanadi hamda laboratoriyaga jo'natiladi. O'simlik to'qimalaridagi makro va mikroelementlar miqdori laboratoriyada aniqlanib, sizga o'sha tahlillarga asoslanib, keyin sizga oziqlantirish tavsiyalari beriladi. Bu профессиональный yo'li hisoblanadi. Agar sizda juda katta muammolar kuzatilinsa, tuproqdan topolmasangiz, suvni sifatidan aybni topolmasangiz, o'simlik to'qimalarini tahlilini sizga tavsiya qilgan bo'lardik. O'simlik to'qimalarining tahlilining afzalligi nima deyiladigan bo'lsa, o'simlikning haqiqiy oziqlanish holatini ko'rsatadi, oziqa moddalari yetishmovchiligi yoki ortiqchaligini erta aniqlash imkonini beradi sizga, hosildorlik va sifatni oshirishga yordam beradi hamda o'g'itlardan samarali foydalanish va xarajatlarni optimallashtirishga yordam beradi. Va yana bitta muhim jihatlardan biri bu ob havo sharoiti. Ob havo sharoiti o'z o'zidan o'simliklarning o'sishi, oziqa moddalarning so'rilishi, ya'ni o'zlashtirilishi va ularning samaradorligiga bevosita va bilvosita ta'sir qiladi. Bu ob havo sharoitlari albatta harorat, yog'ingarchilik, nisbiy namlik, shamol hamda quyosh nurlari kabi bir qancha omillarga bog'liq bo'ladi. Demak, ob havo prognozini doimiy kuzatish va unga mos oziqlantirish strategiyasini tanlash bu yuqori hosil va sifat garovi hisoblanadi. Deylik, siz bugun dori o'simligingizga berishingiz kerak, lekin ob havo prognoziga qaradingiz, yomg'ir ko'rsatyapti. Demak, dorini biz bermasligimiz kerak, sababi u yuvilib ketadi. Yoki bo'lmasam siz dori sepishingiz kerak bugun dalangizda, lekin shamol ko'rsatyapti. Albatta siz uni sepadigan bo'lsangiz, u o'g'itingiz samarasiz ketgan bo'ladi ancha ko'p qismi. Yoki bo'lmasam kuchli shamol bu o'simliklarning suv yo'qotishini oshiradi, albatta yerimizni quritadi demoqchi, changlanish va zararkunandalarning tarqalishiga ta'sir qiladi. Buni ko'pchiligimiz albatta bilamiz. Shuning uchun albatta bugungi kunda o'sha o'g'it berishda ham o'simliklarimizni doimiy nazorat qilib borishimizda ob havo sharoiti eng muhim omillardan biri hisoblanadi. Azizlar, ana endi eng muhim oxirgi punktga kelib to'xtadik. Bu tuproq turi. Bu juda yam muhim, diqqat bilan e'tibor berasizlar degan umiddaman. Birinchi tuproqlarimiz qumli tuproqlar. Qumli tuproqlarda bu tuproqlarimiz, bu turdagi tuproqlarimiz yengil bo'ladi. Qo'lingizga ushlaganda tuproq to'kilib ketaveradi, endi shunaqa desak osonroq bo'lsa kerak. Suv va oziqa moddalarini tez o'tkazadi hamda organik moddasi ichida kam bo'ladi. Biz bu turdagi tuproqlarga tavsiya qilgan bo'lardik tez tez sug'orishni va bo'lib bo'lib oziqlantirishni tavsiya qilgan bo'lardik. Mana chunki sababi bergan suvingiz tez so'rilib ketadi va bu tez ko'p suvni talab qiladi o'simlikka. Shuning uchun tez tez sug'orib turishni yengil qumli tuproqlarda tavsiya qilgan bo'lardik. Ana endi qumloq loy tuproqlarimiz bor. Bular o'rta og'irlikdagi tuproq deyiladi. Suv va oziqa moddalarini yaxshi ushlab turadi. Ko'pgina ekinlar uchun qulay. Demak, qumloq loy tuproq bu yaxshi tuproq. Muvozanatli oziqlantirish va sug'orish tavsiya etiladi. Ya'ni odatiy ekinni tuproqni holatiga qaraysiz, nami ketgan bo'lsa sug'orasiz, oziqlantirish ham xuddi shunday. Ya'ni bu idealga yaqinroq tuproq, ya'ni yaxshi agar sizni tuprog'ingiz qumloq loy tuproq bo'ladigan bo'lsa. Uchinchi tuproqlarimiz bor, loy tuproqlar bor. Bular og'ir bo'ladi, zich tuzilishga ega bo'ladi, suvni yaxshi ushlab turadi, ammo o'tkazuvchanligi past bo'ladi. Ya'ni ildizgacha suv yetib bormasligi mumkin, muammolar kelib chiqadi. Havo almashinuvi sekin, ya'ni yaxshi havo aeratsiya yaxshi bo'lmagandan keyin kasalliklar, ildiz qismida juda ko'p kasallik paydo bo'ladi. E'tibor beryapsizmi? Demak, bu loy tuproq, qumli tuproq o'simlik uchun ideal tuproq emas, bir necha muammolarni keltirib chiqaradi. Hozircha bizda qumloq loy tuproq idealga yaqinroq bo'lgan tuproq desak. Ana endi qora tuproqlar eng zo'ri, organik moddaga boy, oziqa moddalarni yaxshi ushlab turadi va eng unumdor tuproqlardan. Yuqori hosildorlikni saqlash uchun muvozanatli o'g'itlash va organik moddalardan foydalanish tavsiya etiladi. Bu turdagi tuproqlarda eng yaxshi tuproqlardan bittasi bu qora tuproqlar hisoblanadi. Gil yoki sho'r tuproqlar: sho'rlanish darajasi yuqori, tuzlar o'simlik rivojlanishiga salbiy ta'sir ko'rsatadi o'z o'zidan. Buni endi bu turdagi tuproqlarni o'zimiz ham bilamiz, ha, ko'pchiligimiz shuni amalga ham oshiramiz, tez tez yuvib turish kerak bo'ladi. Hamda torfli tuproqlar organik moddaga juda boy, kislotaliligi yuqori, ya'ni pH past bo'ladi, 5dan past bo'ladi, 4, 4,5, 3, 3,5 va hokazo. Suvni juda yaxshi ushlab turadi. Tavsiyamiz, pHni me'yorlash kerak, ya'ni ohaklashdan foydalanishimiz kerak. Bu pH o'sha norma 5,5dan 6,5gacha bo'lgan holatda ushlab turishimiz kerak bo'ladi hamda muvozanatli oziqlantirish talab qilinadi. Ana endi siz ko'ring, sizni tuprog'ingiz qaysi biriga mos tushadi. O'sha o'zidan shu aniqki, sizni tuprog'ingiz shulardan bittasiga tushadi va endi siz keyingi qiladigan agrotexnik tadbirlaringizda mana shu ma'lumotlardan foydalanasiz. Qo'shimcha savolinglarni izohlarda kutib qolamiz. Qo'limizdan kelgancha keyingi mavzularimizda sizlardan kelayotgan takliflardan kelib chiqib boshqa mavzularga ham sekin kirib borish umididamiz. E'tiboringlar uchun rahmat, salomat bo'linglar.